o'tirish. Nima bo'ldi senga? Keldingmi? Nima qilyapsanmi yo'q? Mabahvol deyapman sen. O'tirishingni qara. Sendan so'rayapman. Oldin kim eding, hozir kim bo'lib qoling, Firdavs? Yarashyaptimi shu holat senga? Odamga o'xshamay qolibsan, hayf senga. Senga gapiryapman. Olay qo'lingni. Kimsan menga aql o'rgatasan? Bilasan, men boshimdan nimalar o'tdi? Hech narsani bilmaysan. Hammang bir ko'rsanlar. Bola, seni o'ylab gapiryapman men, seni o'ylab. Kerak emas menga o'ylaganing. Bu narsa seni nobud qiladi, tushunyapsanmi bola? Bu ishlaring oxiri seni go'rga tiqadi. Ichimdan o'tganini bilmaysan. Hech qaysing bilmaysan men ichimdan o'tganini. Sen o'zingcha shu dog'dan chekib olib osmonlarga uchiribsan-da, xom xayollar qilib. Bola, vaqtinchalik bilgin. Olasan ichib ko'r. Sen Ol qo'lingni. Nimaga chekding deysan? Bir og'iz sababini so'radingmi mendan? nima ekan o'shani sabab? Arzirlik sababi ham yo'qdir buni chekishingda. Arzigulik sabab? Senga sabab kerakmi? Qara, to'rt devor orasida bitta o'zim qolganman. Anchadan beri yolg'izman. Yaqinlarimni ko'rdingmi? Yaqinlarim ham yo'q. Hamma mendan yuz o'girishdi. Balki sen ham pul uchun kelganmisan? Aniqroq qarzing uchun. Mana bu yerda shkaf bor. Shkafda pulingni olib ko'zimdan yo'qol. Sen oldinga pul uchun kelamanmi? Qachon sendan o'sha qarzni ber deb so'radim men? So'radimmi o'sha qarzni ber deb? Firdavs, men qachon sen oldinga pul uchun kelmaganman. Unaqa do'stlaring ko'chada. Hech kimga ishonchim qolmagan.